G'ayridin bo'lgan hindistonlik ustozimning gapi hech esimdan chiqmaydi. Bizani klinikaga kelib, birga operatsiya qilayotganimizda, keyin kasallarni ko'rayotganimizda aytgan, o'g'lim degan, sen katta doktor bo'lasan, xudo xolisa, lekin har doim bemorlarni cho'ntagiga kirmagan. Boy keladimi, kambag'al bemor keladimi, faqatgina o'sha kasalligi bo'yicha qayg'urgin. O'sha kasalligini orqasidan ko'proq pul topaman, boyib ketaman degan fikrni miyadan chiqarib tasha. Bemorni his qilayotgan hissiyotlari, shu olgan dardidan qanaqa aziyat chekyapti, shu darddan qutulsa, bemor qanaqa o'zini baxtli his qiladi. Asosiysi qalbiga kirgan va o'sha miyasidagi yomon fikrlarni olib tashlagan deb menga maslahat bergan. Har bir din vakili bo'ladimi, shulardan yaxshisini olishimiz kerak, yaxshisini o'rganishimiz kerak va hayotga tatbiq qilishimiz kerak. Bizning hayotimizda ustozlarning o'rni juda ham katta hisoblanadi.